Aziz o'quvchilar, bugun biz bolalar yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyev haqida suhbatlashamiz. Xudoyberdi To'xtaboyev o'zbek adabiyotining zamonaviy bolalar yozuvchisi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi. O'zbekiston xalq yozuvchisi. Xudoyberdi To'xtaboyev 1932-yil 17-dekabr kuni Farg'ona viloyatining Katta Tog'ob tumanida dunyoga kelgan. Xudoyberdi erta yetim qolib, bobosi va buvisining qo'lida tarbiyalanadi. 1949-yil Qo'qon pedagogik institutini, 1955-yil Toshkent davlat universitetini tamomlaydi. Ijodiy faoliyatini Farg'ona viloyatidagi maktabda dars berishdan boshlagan, keyinroq o'quv ishlari mudiri va maktab direktori lavozimlarida ishlaydi. 1958-yildan Xudoyberdi To'xtaboyev keyingi 14 yil mobaynida Toshkent oqshomi, Sovet O'zbekistoni gazetalarida 300dan ortiq feletonlarni chop etadi. Shuningdek, Guliston, Sharq yulduzi, Gulxan, G'uncha, Yosh kuch jurnallarida, Yosh gvardiya va Kamalak bosma nashrlarida ijod namunalari bilan ishtirok etadi. 1958-yil qisqa vaqt mobaynida Yosh gvardiya sir fosh etildi. Sehrli qalpoqcha kabi kitoblari omma e'tiboriga havola qilinadi. Keyinroq Omonvoy va Davronboy, Sariq devni minib, Yillar va yo'llar, Besh bolaligiga, Qasoskorning oltin boshi, Sehrgarlar jangi yoki Qishrin qonunlar mamlakatida, Jannati odamlar kabi kitoblari chop etiladi. Xorijiy kitobxonlar orasida Xudoyberdi To'xtaboyev Sehrli qalpoqcha ertak qissalarining rus tilida tarjimasi bilan tanilgan. Sehrli qalpoqcha ertak qissasi yozuvchining rus tiliga tarjima qilingan birinchi kitobi. Mazkur asar kitobxonga olam quvonch va xursandchilik onlarini hadiya qiladi degan umiddamiz. Ertak qissa 1970-yilgi butun ittifoq tanlovida eng yaxshi bolalar kitobi mukofotiga loyiq topilgan.